rossiyada bizni do'stlarimiz musulmonlar men tahorat qilayotganini ko'ryapman shu odamlarni shu sovuqda sovuq suvga o'sha sovuqda namoz o'qiyotganini ko'ryapman mana shu taqvo rasululloh aytgan ekanlar odamni musulmonligini belgilab beradigan eng katta belgilardan biri qiyin kunda şey tahorat qilish degan ekanlar boshqalar qilolmaydi shuni o'sha yigirma daraja sovuqda tahorat qilolmaydi namoz o'qiy olmaydi shuni o'qigan odam belgi belgi beradi alloh taolo qiyomat kuni taqvodorlardan yozsin bizni bir iltimos bo'lgan edi bu joyga ko'p ke mehmonlar kelyapsizlar qo'qondan farg'onadan toshkentdan samarqanddan kelgan bolalar bor ekan menga bir iltimos qilishdi hozir biz bizni masjidimizda yetim bolalar qiynalgan oilalar uchun yordam tashkil qilganmiz bizga shu to'g'risida bir tushuncha bering deyishdi agar fursat bersalar mana shu narsa haqida ikki ozim gaplashamiz biz hozir surai baqarada uchinchi oyatda va mimma minma biz bergan narsadan boshqalarga beradilar shunday musulmon taqvodor odamni uchinchi sifati atrofingizda yuzta odam kerak emas siz o'zingiz qila olasizmi sizga olloh bergan narsadan boshqaga bera olasizmi men bir voqeani sizlarga eslatay makkai mukarramada abdulloh eshon degan kishi bilan tanishib qoldik bu odam o'ttiz yildan beri makka shahrida imomlik qilarekanlar shu odam ertamatan meni oldimga kelib men sizni bir joyga olib boraman bir moshina aytaymi dedim desam yo'q biz boradigan joylarga yalangoyoq boriladi dedi hazrati musoga aytilingan topshiriq esigizdami <Sessizlik> alloh taolo aytadiki ey muso kavushingni yech sen muqaddas joyga kelyapsan men sizni shunaqa joyga olib boraman deydi ertama yurganmiz hazrati rasulullohni tug'ilgan joylari qo'y boqqan joylari abu bakr siddiqni uylari hadicha onamizni uylariga birma bir olib borib o'tiring deydi o'tiraman o'sha joyga aytib beradilar mana shu joyda shunday voqea bo'lgan mana shu joyda shunday voqea bo'lgan aytib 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 bir narsa aytib berdilar yaqinda bir voqea bo'ldi bir ulug' kishi makkaga keladigan bo'ldilar biz u kishini kutib olishimiz kerak dedilar kutib oldik bu kishini mehmonxonaga joylayatsak men bir zarur ishim bor nima ishingiz bor makka shahrida palonqa degan qishloq bormi ha bor meni o'sha yerga olib boringlar ho'p bir kun dam oling yo'q men juda yam muhim ish bilan kelganman o'sha joyda manabunaqa ish qiladigan palonchi degan odam bor ekan topinglar debdi hozir deydi birpasda topsa bo'lar bo'larekan odamni deydi darrov u joyda hokimiyat bilan aloqa qildik topdik bordik deydi makkani hokimi bu kishi makkani mashoyihlari va haligi odam bizni ko'rib haligi odam oyoq qo'li qaltirab u sizlar nimaga keldilaring debdi desa sizni ziyoratingizga keldik yo'q sizlar xato qilyapsizlar men sizlar ziyorat qiladigan odam emasman haligi odam aytdiki hoy birodar seni isming palonchimi ha palonchi sen palon joyda ishlaysanmi ha o'sha yerda ishlayman shu qo'lini ushlab senga rasululloh salom aytdilar debdi va menga bir topshiriq aytdilar seni ko'ngling xotirjam bo'lsin rasululloh seni shafoat qilar ekanlar mana odam aytyapti deydi ey birodar deydi men umrim fido bo'lsin sen qilgan ishga <laughs> sen nima <maki> qilgansan deydi yo'q <laughs> bu odam yerga o'tirolida sizlar xato qilyapsizlar dermish o'ziga o'zi qo'liga urarmish sizlar xato qilyapsizlar bunaqa bo'lmagan men xato qilmayapman men bu tushni bir necha marta ko'rdim sen hozir aytasan menga qilgan ishingni nahotki robbim mendan shu ishni qabul qilgan bo'lsa men bitta maqsadim bor edi rasululloh meni shafoat qilsalar deb bir ish qilganman qo'shnim o'lib qolgan shu kuni men allohga ahd qildim ey robbim men bir faqir odamman palon joyda ishlayman men oylik olaman oyligimni yarmini shularga beraman shu kungacha ahdimda turibman debdi voy birodarlar mana shu narsani uch yil qilgan ekan shu odam uch yil shu ishni qilgan buni bola chaqasi och qolmagan rozzoq alloh bu odam allohga ahd qilgan bitta o'zi shu ishni qilgan rasululloh salom yuboryaptilar rasululloh elchi yuboryaptilar aytib qo'y men uni shafoat qilaman deyaptilar niyatiz shunday bo'lsin shuni qila olmaysizmi sizga mana shu ishni qilish uchun yuzta odam kerakmi o'nta odam kerakmi o'ziz yetasiz faqat xolis qilsangiz men bir hadis sharif aytib beraman mana shunday ish qilmoqchi bo'lgan va rasulullohni tushida ko'rmoqchi bo'lgan rasulullohni shafoatiga erishmoqchi bo'lgan odamga bir hadis bor otalari vafot qilib qolgan yetim bolalar bo'lsa uni onasi bor-ku. nima uchun dadasi o'lgan bola yetim bo'ladi bilasizmi ayol kishi eri o'lib qolgandan keyin ham bolalari uchun ishlashi vojib emas. Ayol kishi ishlab pul topishlik vojib emas agar uni otasi bo'lmasa akasi bo'lmasa ukasi bo'lmasa hamma musulmonni zimmasiga tushib qoladi shu mahallada bironta o'g'il bola chiqsayu mana shu bolalarni nafaqasi mendan deb ahd qilsa boshqalardan soqit bo'ladiayar kim mana shu yo'lda mehnat qilsa alloh uchun alloh yo'lida jihod qilayotganni savobini oladi har kuni bu odam bir haftada o'n kunda bir oyda bir marta xabar oladi u oiladan bu odamga yigirma to'rt soat savob yozilib turadi aytaymi rasululloh hadisi davomida aytyaptilar u odam kechasi uxlamay o'qigan u namoz o'qigan deb yoziladi kunduzi ovqat yemay ro'za tutgan deb yoziladi men bir narsani o'zimni tajribamdan minglab marta ko'raman qaysi bir kishi bir odamni bir musulmon birodari uchun mehnat qilsa uni tashvishiga harakat qilsa alloh buni uchun harakatga tushib qoladi kimni allohga ki muhtojligi ki bor nima muhtojliginiz bor allohga alloh uchun yechilmaydigan muammo yo'q allohga o'sha muammoni topshiringda do'stingizni muammosini hal qiling bir ish bor rasululloh aytadilar tahadav <laughs> tahabav hadya qilishda nima bor sizga alloh bergan narsada boshqa odamga berishlikda nima bor uni muhabbati bor sizda musulmonlikni ko'rsa oh. bas mana shu odam musulmon bo'lganligi uchun namoz o'qiganligi uchun harom yemaganligi uchun bizga yaxshilik qilyapti demak meni bolalarim ham shunaqa bo'lsin meni bolalarim ham shu yo'lda yursin deb niyatga o'tib qolsa siz yutdingiz alloh taolo nasib qilsin musofir yurtdagi birodarlarimizdan iltimos bo'lgan safarda o'qiladigan namozlar haqida va tahorat haqida hozir esladim qirq daraja ellik daraja sovuq bo'lib ketyapti o'sha joylarda ular tahorat qilishga muhtoj bo'lishsa agar kasal bo'lishsa va kasalligi kuchayib ketishdan qo'rqsa g'usul qilish shart emas eslab qoling kasal bo'lsa va kasalligi kuchayib ketishdan qo'rqsa kasal bo'lib qolishdan qo'rqsa emas tushundingizmi kasal bo'lsayu kasalligi kuchayib ketishdan qo'rqsa g'usul qilish shart emas tayammum qilib namoz o'qiyveradi lekin tahoratga ruxsat yo'q tahorat qiladi uni ham shunday kasal bo'lsa ziyoda bo'lishdan qo'rqsa tahorat qilmay qo'yaveradi bo's tahorat qiladi oyoqqa mash tortadigan birodarlarimizdan savol bo'libdi mahsalariga mash tortadiganlar mash tortishlik uchun oyog'ingizga kiygan narsangizni o'zida safar qilish mumkin bo'lsin o'zida ko'chada yursangiz va to'qson kilometr piyoda yursangiz yirtilib ketmaydigan narsa bo'lsin shunda shu şu narsaga mast tortsangiz bo'ladi tepasi latadan bo'lib tagi charmdan bo'lsa ham mayli mast tortaverasiz men bunda ayollar hozir erkaklar ham kiyadi machalka masini ko'raman machalkamasini tepasidagi haligi nimasi to'kilib ketadi sandalga kirsa tepasida lata qoladi tagida charm bo'ladi shunga mast tortsa bo'ladi ilgari lata etiklar bo'lardi tepasi butunlay lata brezentdan qilingan tagida qattiq poshnasi bo'lardi bunga ham mast tortsa bo'laveradi faqat sochga mast tortmaydi gusulda yana eslataylik yana ko'p savollar bo'lyapti ayol kishilar sochi orilgan bo'lsa sochiga mast tortadi degan gap bor hamma aytadi bu gapni domlalar ham aytadi bu gapni sochi o'rilgan ayol kishi o'rimini yuvmaydi boshini yuvadi sochi o'rilgan bo'lsa o'rimini yuvmaydi boshini yuvadi soch chiqqan nuqtalarni har bittasiga suv yetish kerak bu narsa to'xtatilmagan sochi yozilgan bo'lsa butunlay har bitta sochni boshidan oxirigacha suv yetishligi kerak mustahab haqida savol berishdi bizni xalqimiz hojatxonaga borib suv ishlatishni mustahab deydi hamma shu gapni aytadi mustahab deb o'zi ma'nosi qilsa savob qilmasa gunoh emas degan gapni mustahab deydi lekin bu amal mustahab emas hojatxonaga borgan odam yuvishligi vojib katta hojatga o'tsa yuvishlik vojib bo'ladi yengilga o'tsa kessakka yoki qog'ozga bit hech qanchon siydik oqmaydigan qilguncha arsa bo'ldi yuvish shart emas barakallah salomat bo'linglar alloh taolo qabul qilsin